Assalomu alaykum, hurmatli Revit foydalanuvchilari. Sizlar bilan yana Tohir Tillaboyev, Kvadrat O'zbek maktabi. Bugun yana o'quvchilarimiz ishlarini ko'rib chiqamiz. Bugungi loyihalarni avtori Muhiddin Isroilov iqtidorli o'quvchilardan bittasi. Bu hozir ko'rayotgan proyektimiz mana bu obchidanni kurs doirasida qilingan, ya'ni shu to'rt etajli binoni loyihasi. Bizdagi binoni loyihasi. Так, bu yerda obchidanni начало, ya'ni boshlanishi, buni qanaqa qilib to'ldirishlar ko'rsatilgan. Mana bu har bitta obchidanni qanaqa yo'qlanishi, ya'ni mana qilimlarni qayerdan olinishi hammasi kurs doirasida tushuntirilgan. Markirovishni plan fragmentlar bilan berilgan uslubni biz nechaga mark podachasini ko'rasizlar va o'zim qattadir proyekt ko'rib qolsam shu podachasidan kim o'zimman kim tomonidan o'qitilgan ishiga qarab qaysi ustozdan chiqqanligini ko'rsa bo'ladi quyidagicha podachani ko'rsanglar bu Kvadrat O'z bir maktab o'quvchiligini bilsa bo'ladi. Kladochniy plan. Juda ham chiroyli aformat qilingan. Podachasi zo'r, quruvchiligi kam savol bo'ladi. Spetsifikatsiyasi chiqarilgan. Devor qalinligi kvadraturasi, abiyomi. Bu ma'lumotda uslubni biz uchun shartli belgilari bilan bor edi markirovishni plan kladochni markirovishni kladochni ketyapti tomni kladkasi har bitta etaj uchun alohida spetsifikatsiya qilish ko'rsatilgan fasad kladkasi ko'p joyda bunaqa ishlatilmaydigan narsa yo'q biz bolalarga beramiz chunki quruvchilar shu bo'yicha ko'p savol berishni boshladi podakoningni balonlarga qatta degan shu savollarni yo'q qilish uchun kladochni fasadda ham ko'rsatib ketamiz fasadda afarmeniyasi bu turcha rangli prizi fasad bu yerda fasad ko'rasizlar o'zi marka berib detalirovka bergan proyekt ya'ni o'zlashtirish nuqtai nazaridan juda yaxshi qilingan bu yerda razrezlar ishlandi razrezlar ham balonliklari berilgan katalogga chon qancha общий qancha отметкалар zinalarga xullas Revit doirasida o'zlashtirishi juda yaxshi bo'lgan bu yerda 3D planlar markirovkalari bilan i 3D razrezlar zinalarniki va hokazo ketgan spetsifikatsiyani ichki pardozlash tasnifi ya'ni ведомство внутренней отделки ekspekatsiya palov butta fundamentni ham hisob kitobini chiqaribdi i eshik oynalarni eskizi spetsifikatsiyasi bu kurs doirasida edi endi bu proyektga keyin qaytamiz quyidagi proyekti bu уже ustxonada qilingan ish bog'cha mustaqil qilingan ishlardan bittasi bu bog'chani уже ayrimi chiqarish boshlandi bu chekidan ko'rsatdik tulki общий данныйlar markirovishni planlar patka plan fasadlama razrezlar kazirok spetsifikatsiyasi chiqarilgan xullas maydi Objekt qilib aytganda ruscha qilib aytsak vkusni proyekt bo'lgan
içeriğine bayağı gidiyor. Bu hareket yapsam, bu kurs dairesinde açılan gruplarımız var. Bu okuçlarımızın savalıyam cevap verip, ence ağırımı yengel kıladığım bollardan bitmez. Bundan tashqari, men tomonidan berilgan ishim bor. Yillik uchastkani muhitim qilib bergan. Atar liniyasi. Yani plan. Xullas o'sha to'rttani hisob-kitobi chiqarilgan. Bilmam, bitta qancha nimarasi ko'p ketishi. Oradaki elementlerin alakalarını 3D'de görsüp etken bana. Olası uşu afarını yönelde. Binayımızın fasadı. Vaktiyle ajratıp körgeniyle uçun rahmet. Like şart demez. Dua koyasılır.